Kamalak Bolalar Tashkilotidagi faoliyatim 2011-yil sentyabr oyidan 2014-yil iyul oyigacha davom etgan. Birinchi o'rinda yoshlar bilan ishlash, odamlarni eshitish va hozirgi ishlayotgan joyim uchun juda ko'p tajriba maktabini o'tadi. Telefon qilib shunday bo'lgan holatki, yig'lab telefon qilyapti. Abror aka, men siz bergan kitobni o'qidim. Doim yurtimizda ravnaqi yo'lida xizmat qilishdan charchashmasin. Bu tashkilot yanada olg'a intilib, yanada rivojlanib, yanada kengayib, yoshlarni safini atrofida birlashtirib, xalqimizga munosib kadrlarni yetishtirib berishda charchamasin. Navoiy viloyat Kamalak bolalar tashkilotida 2015-2010 yillar davomida rais bo'lib ishlaganman. O'sha yoshlar bilan ishlashdi, umuman ko'pchilik omma bilan ishlashni o'rgatdi. Bundan tashqari o'sha jamoada o'zini tutishdi. Endi tanlov ko'proq tanlovlar tashkil etilganligi sababli tanlovlarda ko'proq shunaqa holatlar bo'ladi. O'sha sardorlarimizni yig'lab, janjal qilib qolgan nimalarda barcha o'sha Kamalak bolalar tashkilotida hozirgi kunda xizmat qilayotgan rahbarlardan boshlab o'sha har bir sardorimizga omad, muvaffaqiyat tilab qolamiz. 2015-yildan e'tiboran yoshlar tashkilotida faoliyatimni boshlagan bo'lsam, 2018-yil fevral oyidan Kamalak bolalar tashkilotida faoliyatimni boshlaganman. Bolalar bilan ishlashni o'rgandim. O'zimga hayotiy tajriba sifatida ham bu menga juda katta muhim bir davr hisoblanadi. Qiziqarli voqealardan bittasi bu nafaqat Samarqanddagi tarixiy yodgorliklarni tomosha qilish, balki Samarqand viloyati sardorlari bilan o'zaro hamkorlik memorandumini imzolangani ham katta muhim rol o'ynaydi. Kamalak bolalar tashkilotiga ulkan omad va muvaffaqiyatlar tilab qolaman. Kamalak bolalar tashkilotidagi faoliyatim haqida gapiradigan bo'lsam, Kamalak bolalar tashkiloti bu mana shu 2017-yil aynan o'sha avvalda faoliyat yuritib kelgan, 16 yil faoliyat yuritgan Kamolat yoshlar tuman harakat qoshidagi Kamalak bolalar tashkilotida o'zim faoliyatimni boshlaganman 2017-yil 1-iyun kunidan boshlab. Kamalak bolalar tashkiloti bu men o'zim topishga yordam bergan, ya'niki bolaligimni eslatgan, yoshlar oromgohida o'tkazilgan anjuman, ya'niki Kamalak bolalar tashkilotining anjumani. Aynan men esda qolarli jihati, aynan u yerda men boshqa viloyatdagi o'zimning hamkasblarim bilan tanishganman va undan tashqari butun respublikamizda o'sha ilg'or old qatorda yuradigan yoshlar bilan yaqindan tanishganman. Mana 23 may kuniga Kamalak bolalar tashkiloti 19 yoshga to'ladi. Mana shu bayram bilan barcha mana shu Kamalak bolalar tashkiloti a'zolarini, mana shu Kamalak bolalar tashkilotida faoliyat olib borayotgan barcha jonkuyar xodimlarni chin qalbimdan tabriklayman. Hozirda O'zbekiston Yoshlar Ittifoqi Navoiy viloyati kengashi raisi o'rinbosari, Kamalak bolalar tashkiloti raisi, 5 ta tashabbusni muvofiqlashtirish kompleksi rahbari sifatida faoliyat yuritib kelyapman. Bolalar bilan, nafaqat bolalar, xodimlar bilan ishlashni ko'nikmas oshirib berdi. Ertaga oilali bo'lib, farzandli bo'lganimda menimcha bolam bilan gaplashishda qiynalmayman. O'g'lim bo'ladimi, qizim bo'ladimi? O'sha 2 yillik faoliyatimni olib gapiradigan bo'lsam, menimcha 2-3 soatla o'tirib kamerani oldida gapirishim kerak. Eng esda qolarli tug'ilgan kunim bo'lgan. Ikkinchi oilam Sardorlar kengashi meni kutib olgani bo'lgan. Xonaga kirib kelishim bilan bolalar kelib quchoqlab olganda o'zi ham bor qiyinchilik-u g'ubor-u hamma narsa chiqib ketgan. Kamalak bolalar tashkilotini 23 may kuni 19 yilligini nishonlaymiz. Ushbu tashkilotni faoliyatiga muvaffaqiyat. Unda faoliyat yuritayotgan jonkuyar xodimlar, Sardorlar kengashi a'zolariga omad tilayman. 2008-yilda ilk bor Kamalak bolalar tashkilotiga sardor bo'lib kelganman. 5 yil davomida, 2008-2012 yillar davomida Navoiy viloyatida sardor bo'lganman. Dastlab faoliyatimni viloyat Kamalak bolalar tashkiloti Oltin meros yo'nalishi sardorligidan boshlaganman.
o'zimizga kerak bo'lgan bilimlarni ham o'zimiz uchun az qotadigan, zarur bo'lgan tajribalarni aynan mana shu tashkilot orqali o'rganganmiz. 2011-yilda bo'lib o'tgan anjuman bo'lgan. Bizning viloyatimiz birinchi o'rinni olganini, oliy o'rinni 19 yillik bilan chin qalbimdan tabriklayman. Va mana shu har bir sardorning ko'zidagi quvonch, ko'zidagi mana shu kayfiyat hech qachon tark etmasligingizni so'rayman, chunki mana shu Kamalakda sardor bo'lish bu baxt. Kamalak bolalar tashkilotidagi faoliyat haqida gapiradigan bo'lsam, 2011-yilda ushbu Kamalak bolalar tashkilotiga sardor sifatida o'zimni faoliyatimni boshlaganman va mana joriy yil robbarosa 10 yil to'libdi. Birinchi qatorda Mart o'g'lon davlat mukofotini qo'lga kiritdim va shuningdek prezident sovg'asi Spark avtomashinasi sohibiga ham aylandim. Va shu kunga qadar Kamalak bolalar tashkiloti tomonidan O'zbekiston yoshlar ittifoqi Kamolat yoshlar ijtimoiy harakati tomonidan tashkil etilgan loyihalarda jami respublika tanlovlarida 64 ta va viloyat tanlovlarida 36 ta tanlovlarda diplom va sertifikatlarni qo'lga kiritibman. Mana joriy yil 23 may kuni Kamalak bolalar tashkilotimizning 19 yosh to'lar ekan. Kamalak bolalar tashkilotiga kelgusi ishlariga omad va zafarlar tilayman. 2014-yilda ilk bor Kamalak bolalar tashkilotiga kirib keldim va ilk bor Kamalak bilimdonlari ko'rik tanlovida respublika bosqichida g'olib bo'lib, bu tashkilotda viloyat sardori bo'lganman. Tashkilotni har bir sardori, bu tashkilotni a'zosi kelajakda bir yaxshi kasb egasi, yaxshi menejer, yaxshi publisistlar chiqishida men hech ikkilanmasdan o'zimga ishonch bilan ayta olaman. Sardorlarimiz bilan birgalikda tanlovlarda, loyihalarda ishtirok etganimizda xursand bo'lgan kunlarimiz, tanlovlarda g'olib bo'lganimiz, jamoaviy tanlovlarda yutqazib yig'laganlarimiz yodimga tushadi. Kamalak bolalar tashkilotini bolajonlar sevadi. U bolajonlarni sevimli tashkilot. Men ham Kamalak bolalar tashkilotini juda ham yaxshi ko'raman.